O'zbekistonda yashaymiz. Bayrog'imiz bir. Hamma narsamiz bir. Bitta joyda yashaymiz. Ozgina bir-birimizga mehrli. Biz g'irromchi odam emasmiz biz. O'zbekmiz-ku hammamiz, musulmonmiz. Ne? Suliyani ham o'qiydi, darsini qiladi. Bularga ham ularga behurmatsizlik qilish kerak emas. Hozir shu narsa bo'ldi, keyin mana Mamutdan yana bitta bayet yutqizib, yana chiqib ketdi. Bu yaxshi emas o'zi. Bu musobaqa sili uchun qilinyapti. Hurmat qilinglar referini. Mamutda oyog'i turibdi. Charchayapti, yemayapti, ichmayapti. Sizlarga vaqt ajratib kelgan, mana shuni pul olmaydi. Biz uchun kelgan hammasi. Unaqa ish qilmanglar. Mana hozir ozgina his tuyg'otmi, nima deydi, o'shanga emotsiyaga berilib ozgina qizishib ketdilar. Samanlar bilan urushgan bayatimizni. Ko'ringlar, shu bizni g'irromchi emasmiz, unaqa narsa hech kim kerak emas. Bizni o'zi Vez O'zbekiston bitta komandamiz, hammamiz. Ko'ringlar, keyin baho beringlar. Hisoblovdim, kamerada ko'ryapman. Uzr so'rayman hammalaringdan. Biz hammamiz O'zbekistonda bayetchilarimiz. Bundan bag'iga ham urushamiz, Xudo xolasa. Anadiz bola ham tayyorgarlik ko'ribdi yaxshi. Xudo xolasa revanch olib beradi mana Murodjon, Xudo xolasa. Ammat hammalaringga uzr, yana bir bundan oldinga chiqib ketgan bayet o'sha ham hani komandasi bilan birga. Seri ekipirovkada. Volkla. Bora, Bora. Nabiyev, Ozodbek. Buna. Ozodbek, Nabiyev. Hani musobaqamizni davom ettiramiz. O'sha Ozodbek, Nabiyev, o'sha seri kiyimligini. Bundan oldingi musobaqada ham shunaqa qiluvdi. Ofitsialni bir yilga komandasini yechamiz.